فرشي التراب يضمني. İbn Mas'ud radıyallahu anhu bir günahını qilib qo'ygan kişi haqida shunday deydi. Mo'min banda qilib qo'ygan günahını xuddi uni ustiga tushib ketishi mumkin bo'lgan ulkan tog'dek biladi. Yani bir günahını qilib qo'ydi, bugun ertaga jazosi kelib qolishi mumkin. Bugun ertaga boshingiz uchun kasofat uradigan xavotirda turadi. Odam balası var ki hata qiladi. Mo'min ham, kofir ham. Ama mo'min günah qilib qo'ysa mana shunday xavotir bilan turadi. Mo'min bilan fojirni farqi. Mo'min günah qilib qo'yadi-da, bugunmi ertami jazosi keladi deydi. Shu günahını o'chirilishi uchun ko'p boshqa savobli amallarni qiladi. Ehtimol mana shu qilib qo'ygan bitta günahını, bitta günohni qilgan ömrini oxirigacha esdan chiqarmaydi. Bormi shunaqa günohlarimiz birodarlar? Hiçcham unuta olmaymiz. Bu shunday günohki, siz bilasiz, Robbingiz biladi. Bormi shunday günohingiz? Fojirchi, fojir qilgan günohini burniga qo'ngan pashaga o'xshatadi. Burniga pasha qo'ndimi deb qilsa uchib ketadi. Keyin bu odam pashani eslaydimi? Eslamaydi. Xuddi shunga o'xshagandek fojir günohini qiladi, lekin eslamaydi. Odam o'ldirgandir, qotillik qilgandir, ota-onasi oq bo'lgandir, birodar haqqini yegandir. Taqvo ahli bilan fujur ahlining farqi shunday bo'ladi. Ato ibn Yasor solih taqvodor insonlardan edi. U Makka Mukarramaga umra qilishlikka yo'lga tushdi, Madina Munavvaradan. Yo'lda hamrohlar bilan dam olgani to'xtashdi. Quyoshdan saqlanishlik uchun ato bir g'orga kirib, shu yerda otib dam olmoqchi bo'ldi. Ozgina yotganidan keyin bir yosh ayol qo'ylarni haydab o'tib qoldi-da, salom berib g'orga kirdi. Ato ibn Yasor aliga oldi, ayol Atoga o'zini taklif qildi. Hech kim yo'q, g'orda ichida yosh yigit, go'zal ayol o'zini taklif qilib turibdi, hech kim yo'q. Faqat Alloh ko'rib turibdi. Ato ibn Yasor yig'lab yubordi. Ayol unga, "Senga nima bo'ldi?" Yig'isi yana kuchaydi. "Senga nima bo'ldi?" Yana yig'laverdi. So'ng Ato aytdi, "Ey Allohning cho'risi, Alloh azza va jalla sen bilan menga qarab turganligini bilaman. Allohning huzurida qiyomat kunida sen bilan meni holim nima bo'lishligini o'ylab turib yig'ladim. Qanday qilib shu ishga jur'at qilding? Qanday qilib o'zingni taklif qilding? Allohning huzurida nima deysan?" Ato yig'lashda davom etdi. Ayol yupatishga turdi. Keyin o'zi ham Atoga qo'shilib yig'lay boshladi. Ato ibn Yasor unga qiyomatni eslatdi, o'zi yig'ladi. Keyin ayol "Meni haqimga duo qil" dedi. Atoning holidan ibratlandi. Keyin qo'ylarni haydab chiqib ketdi. Fitnadan omonda qoldi. Alloh saqladi. Uydan 5 kun bo'ldi chiqqaniga, 6 kun bo'ldi chiqqaniga, ayolidan uzoq, nafs xohlab turibdi. Ayol yosh, chiroyli, o'zi xohlab taklif qilib turibdi. Shu holat zinodan imtihon deyiladi. Sizdan faqat rozilik talab qilinyapti, xo'p desiz, hamma yo'l muhoyo turibdi. Shunda zinodan imtihon deyiladi. Ato g'ordan chiqdi, hech kim indamadi bo'lgan ishni, Makkaga qarab ravona bo'ldi. Makka mukarrama yetib kelib, umrasini ado qildi. Tavof qilar ekan charchab Ka'bani oldi yotib uxlab qoldi. Tush ko'rdi. Tushida Yusuf alayhissalomni ko'rdi. Ato tushida Yusuf alayhissalomga aytayapti: "Ey Allohning nabiysi, Qur'ondagi sizni qissangiz ne kadar ajib. Azizning ayoli bilan bo'lgan qissangiz ne kadar ulug'" dedi. Yusuf alayhissalom javob berib, "Bundan ham ajibroq narsani bilishni istaysanmi?" Ato, "Bundan ham ajibroq nima bor?" Yusuf alayhissalom aytdi, "G'orda seni ayol bilan tutgan ishing" dedi. Ato cho'chib uyg'onib ketdi. Bu tushini hech kimga aytmadi. Faqat o'limi arafasida, o'limi yaqin tushini aytib berdi. Alloh taolo saqladi bu bandani, birodarlar. Nima uchun? Qalbida taqvo bor edi.